Parijdiki Müshük. Aptori Rena Ghopur. 2. qism. O xeyli kechigacha ishladi. Men uchun vaqtning karoyiti chog'liq. Chunki men uning quchog'ida, uning uzun barmoqlarining mo'ylarim orasida uzun yurishidan huzurlanib yotatdim. Bir chaqda o kompyuterni o'chirib, meni dariza oldidagi supidagi ko'pchakka qo'ydi va uylardan birsiga kirib ketib, eshikni yepivatdi. Shuningdan keyin chiqmadi. Men ko'zlarimni yo'g'on ochganimcha turib qoldim. Demak, u uxlag'ili kirib ketibdi. U yotoq uyda. Men mushu nas bosgan ko'pchakda uxlaydi ekanman. Men insonlarning yotoq uyda uxlab boqmagan. Ammo u meni uyga akelgan ekan, menmi uning yanida uxlashim kerak emasmi? Bu kecha men darizdan yiroqdagi Eiffel to'mir munoriga qaraganimcha uzoq yotdim. U dövi to'mirdan chiqayotgan sovuq vujudimni tunji qatim muzlatdi. Tiriqli ovoz chiqsa, uni chiqib qolarmikin deb qaraytdim. U bir kecha chiqmadi. Men bir kecha saqladim. Ertasi tong so'zlishi bilan u chiqib, mening beshimga so'yib qo'ydi va "Men yugurib kiray, Kloris" deb chiqib ketdi. Kecha uxlamay, uning yiqimliq purg'ini yana bir purg'andan keyin uxlab qopdiman. Mezzilik qahva bilan qizdirilgan bolka purqi uyni bir olganda erinchaklik bilan uyg'onib kerildim. O "Bonjo, Kloris. Yaxshi uxlabsanmi? Yangi muhitda uxlay olamdikansan? O ko'pchak sal rahatsizmiki? Men bugun sana maxsus müşük ko'rpisi olg'ach kelaman." Demasmi? Uningcha bo'lsa, men buningdan keyin mushu dariza tubida yiroqdagi muzdek to'mir munarga qaraganimcha yolg'iz uxlag'idakmanda. Qarshilik bildirib miyangladim. U buni mening roziliqim deb tushandi bo'lg'ay, menga qarab yejaydi. Men beshimni burib oldim. O ishlarini tugitib, chiroyli bir qiyofatda ishga ketdi. Men xotirjam uyni aylanishga boshladim. Birinchi bekat yotoq uy. Cho'ng bir uy. Oppoq sirlangan, g'oyat zo'r bir karvat, oppoq kirlik, yostiq, ichkirrak mangsam kiyim almashtirish uyi. Uning puriqi singib ketgan kiyimlar orasida surkilib yuratdim. Bayqishimcha bu yerda kishi insonning hech nimasi yo'q ekan. Demak, u yolg'iz yoki muqim hamroyi yo'q. Bu uydan tozliq uyiga kirgili bo'ladi. Aqchaqchuqliq tozliq uyda koni posundagi qora ranglik 4 puti bor do'shdan birsi qo'yilgan ekan. Do'shning puti ba'ayni meninkiga o'xshaydi. Men sakrabla do'shning qirg'iqiga chiqdim. Andan uning ishiltadigan har xil botilkaliq suyuqliqlarni purab baqdim. Yandagi uyga kirdim. Bu uyda bir tam kitob ishkovi bor bo'lib, liq kitob tizilgan edi. Bir ustal, kompyuter, ustal chirg'i qatorliqlar ratlik tizilgan. Ustal ustidagi chiroyli ramkada bir jup qiz yigitning rasmi. O qiz, tamdiki qiz. Men burnimni rasmga chaplab, ularni purab baqdim. Ular puraqsiz ekan. Ko'rdiganlarimni yetarli ko'rib bo'lgandan keyin o mang'icha men uchun tayyorlik qilib qo'ygan yemakliklarni yeb, yana yiliqi dariza tubida yotdim. Bu da dumbamga optab tushib turadi. O baldurli qaytib keldi.
eshikdagi qulupning echilganini anglab, sakrab tushib, eshik oldiga borganimda, u qo'lida qora ranglik, ustiga oq ranglik mushukning oyoq izi tushirilgan bir ko'pchakni ko'tarib kirdi. Oyog'ini almashtirg'ach manga, bugun ishini tugitibla do'konga berib, bu nas bosgan ko'rpini va boshqa narsalarni olganini so'zlab berishga boshladi. Men beparvo bir qiyofatda yuzimni astoydil yuvishga boshladim. U kiyimini yo'tkab chiqib, meni ko'tarib, ko'pchakning ustiga oldi. Andin, "Rohatmikan?" deb so'radi. Men, "Bundaq yaxshi ko'rsang, senla mushning ustida uxlasang bo'g'idak" deb miyangladim. U yana meni rozi bo'ldi deb o'ylab, beshimdan so'yib qo'yib, tamoq tayyorlashga boshladi. U kecha Sebastian o'z xiyolida meni nihoyat rohat holda ko'rpchakka joylashtirib qo'yib, yotoq uyiga kirib ketdi va eshikni yopib oldi. Men butun achchig'imni bu ko'pchakdan oldim. Uni tatiladim, tishladim. Halbuki bu ko'pchak bakmi mazmut tikilib tikan, mit qilay demadi. Aksicha men holimdan ketdim. Meni charchatqini bu ko'pchak emas, taslimchilikda. Yana shu ko'pchakning ustiga horg'in badanimni tashladim. Ko'zlarimni yiroqdagi to'mirga tikdim. Kunlar o'tib. Sebastian menga ko'nib qoldi. Xuddi men uningga ko'ngandek. U attigini ishga ketsa, men xotirjam uning karvatiga chiqib yotaman. Gerçi uning ilg'liqini his qilish mumkin bo'lmasa-mu, uningdan qolgan yiqimliq puraqni purab yetishmi meni hozircha xushal qiladi. Bu odatimni u bayqab qoldi. U attigini ratlik yepib qo'ygan yotqanning ustida men yetib qoldirgan izni ko'rib, oshxonada ishtay bilan tamoq yeyotgan mening yenimga keldi va "Kloris, men yo'q chog'da mening karvatimga chiqqanmiding?" deb so'rdi. Beshimni ko'tirmay yemaklik bilan mashg'ul bo'laverdim. Uningga gapini tushunganimni bildirmasligim kerak. Uning ustiga u mendan egiz. Uningga beshimni ko'tirib qarash, yelinish ma'nosida bo'lib qoladi. U mendan javob ololmay yana: "Bu gapni deyishking yo'q o'xshaydi, ammo mehnat qilib etmagin" dedi. Buning ma'nosini mo tushundim. Müşük bo'lsam-mo mag'rur bir qizman. Birisining karvatiga cho'ng kichik tarat qilib qo'yishimdan gumon qilish nafsimga tegdi. "Hey insonlar", deb beshimni chayqadim. Tinch yashayotgan kunimning bir kechda u bak kech qaytib keldi. Ular qaytib keldi. Uning bilan bir alvasti, ya'ni kishi inson. U kuni xeyli kechgacha uni saqladim. Bu xil ahvol men bu uyga kelgandan beri faqat yuz berib baxmagan. Shunga ansirash yoki ansirmasligimni bilmay yetaverdim. Bir chog'da eshik ochilib, u kirdi. Sebastian odati bo'yicha eshik oldida uningga talmirib turgan mening beshimni silab, ingikimni qashlab qo'ydi. Keynidagi alvastimi: "Voy, mushkingiz borkangu?" deb chiqroq ovozda gap qilgach, qo'lini menga uzatmasmi? Beshimni ittik tortib, uning qo'lini tatlab oldim. U chiqrab Sebastianga qo'lini uzatdi. "Xuysatgan, qaranga, qo'limni tatlab oldi." Sebastian uning qo'liga qaragach, "Faqat bundoq qilmaydi", dedi. Bu chog'da men o'rilib, ularga keynimni qilganimcha Sofiyadan o'rgangan ayollar degan bir tepishmoq degan ritmga tushirib, asta chayqilib, mengib
heyliqi nas basqan köpçekning ustiga chiqdim. Alvasti bilan ikkisi bir vaqtgacha kresloda paranglashib, qizil haraq ichishib o'ltirdi. Men ularning tayini yo'q gaplariga quloq solgach, Alvastining qaytishini kutatdim. Bir chaqda u ikkisi so'zdan to'xtadi. Men beshimni ularga burab, turib qoldim. Ular boshlarini bir-birsiga asta yaqinlashtirdi. Sebastianning qo'li, meni silaydigan uzun barmoqlari uning yuzini tutdi. Ularning chochlari bir-birsiga aralashib ketdi. Bu kecha Alvasti mush yerda qo'nib qoldi. Heliqi u mening mehnat qilib qo'yishimdan ansirgan karvatda qo'nib qoldi. Men ko'pchikimda yiroqdagi munarga qarg'inimcha bir kech kirpik qaqmadim. Bu kecha munar meni to'nglatolmadi. Aksicha mening ko'zimdan chiqqan so'g'uq nurda munar muzladi bo'lg'ay. U kecha Parij bo'lgandan keyinki eng uzun, eng so'g'uq kecha bo'ldi. Tang etishi bilan u Alvasti Sebastian uyg'onmasdan burun ketmoqchi bo'lib, eshikni ochib bo'lib, andan yana qaytib, qasdan bir pay halqasini kresloning bir buling'iga tashlab qo'yish orqali Sebastianni qayta izlash fursati yaratmoqchi bo'lgan hiylagarligini amliylashtirayotganda, men ochiq qolgan eshikdan asta chiqib ketdim. Sofiya bilan ko'rishib, u tepib bergan xoli joyda bir kun uxlabdiman. Ko'zimni ochganimda gugum bo'pti. Sofiya bilan bolkaxonadan buni so'ramay elib yeb, qo'saqni to'qildik. Sofiya mendagi ko'ngilsizlikni sezdi. U "Sana bir ish bo'pti, ko'ngilsiz ish", dedi. Men uningga u uyga ko'chgandan keyingi turmushimni ham tunugun kash bo'lgan ishni aytib berdim. Hasratimni yoshirib qololmadim bo'lg'ay, Sofiya. "Voy bichar bayqush, dedim-g'u sana, insonlar ko'ngil berishga arzimaydi. Ish baqadigan maxluqlarga qandoq ishengil bo'lsin?" deb ko'nglimni yasagan bo'ldi. Bu kecha mush yerda qo'nmoqchi bo'ldim. Sofiya tuyuqsiz bir ishni deb qoldi. Parijning bir yerda bir sehrgar mo'may bormish. U hojatmanlarning so'rg'inini amalga oshira oladi ekan. Ammo eng qimmat narsasi bilan tegishish kerak ekan. Buni anglab ko'zim qaytadan yenib ketdi. Demak, mening armonimmi ishqi eshishi mumkin. Shuning bilan yana bir kecha uxlamay Sofiyaga yalvarishni boshladim. U uyqusizlikqa bardoshlik berolmay, mening og'zimni yumish badaliga menga mo'mayning adresini tepib berdigan bo'ldi. U kecha tatliq tush ko'ribdiman. Sebastianning uyida, uning cho'ng karvatida uxlab o'tibdimishman. Tang saharda Sebastian belikimni asta silab meni uyg'otibdimish. To'g'ri, belikimni. Men bir inson, bir qiz ekanman. Tamdagi rasmdagi qiz Kilores. Әтісі чашқа bilan sirtqi chiqishimiz Sebastianning bizga qarab kelishiga to'g'ri keldi. U yugurgunicha kelib, meni ko'tirib, bag'riga bosdi. Ham o'zining mendan ansirganini, 2 kun izdiganini, bu yerda tepilmay qolsam, qandoq qilishini bilmaydiganini so'zladi. Uning men yaxshi ko'radigan uzun barmoqlari meni silaydi, boshlarimni so'yatdi. Men uning illiq purg'ini qong'ich sumirib, rohatdan ko'zlarimni yumib oldim. U meni ko'tirib uyiga mang'inida ko'zim yuzlarini purishtirib turgan Sofiyaga tushdi. Uningga menga bergan va'dasini unutib qolmaslikni eskartdim. Uyga qaytib kelgandan buyon sirtqa chiqolmadim.
Sofiyadan аңламақчы болған xəbərimə болған intizarlığım içimni tit-tit qılatdı. Teximi yamını heyliqi alvastı qaytıb gəldi. Əməliyyatda onu alvastı deyişim doğru emas. O bir çırayılıq insan. Appaq terisi ba, sağuç, büdür çaşları paqırab durdu. Yüzüdə azraq səpgünü var. Onun boyu egiz, qamatlik. Halbuki qo'pol. Gavdisi Sebastiandan ko'p farqlanmaydi. Bu meni bearam qiladi. Chunki Sebastian nafs ham nafs narsalarga loyiq. Qizning qo'l-putlari cho'ng, bo'yiga loyiq. Oyig'iga men patiman. Albatta qiz tushib qolgan halqasini izlab kelgan edi. Ham kashkicha krisloda tepilgan halqasini qo'lida o'ynab o'ltirgach, ahmiyatsiz gaplarni qilishib o'ltirdi. Men yana ko'ni joyimda to'mir munarga qarag'ach, ilojsizligimni g'azablarim bilan elishtirib o'ltiratdim. Qarang'u qo'yuqlashdi. Demak, u yana qo'nib qoladi. Deginim bo'layotdi. Ular yana quchoqlashganicha yotoq uyga mengishdi. Menmi mangdim? Shundoq. Menmi agishib kirdim va karvat oyog'iga qo'yilgan krisloga chiqib, qaddimni tik ko'tarib, karvatga teximi eniqi ularga qarab o'ltirdim. O ikkisi qarang'ulikqa to'lgan uyda chaqnayotgan ko'zimdan chiqayotgan sovuq nurni oxiri his qildi va mashg'ul bo'layotgan faoliyatini to'xtatib menga qaradi. Men beshimni salpal qiypash qilib, "Ha, davomliq" deb miyangladim. Sebastian meni ko'tarib talaga chiqarvatdi ham eshikni yepib oldi. Men eshikning yenida yotqach, tirnaqim bilan eshikni tatalashga boshladim. Asta, ammo izchil. Ondan uningga tankash qilib, o'zim biladigan qayg'uliq kuylardan birini aytishga boshladim. Bakmi qayg'uliq, yurakni ezadigan. Bir chaqda eshik ochilib qiz chiqib keldi. O menga o'shmanlik bilan bir olivitib ketish uchun eshikka mangdi. Men uning keynidan "Biror narsangizni unutib qolmagansiz, xon?" deb so'radim. Sebastian umidsiz qaplagan bir yuz bilan chiqib keldi va munchiq kirib ketdi. Men bo'lsam chiroyli mengib karvatning ustiga chiqib yotdim. Sofiya yaxshi ko'radigan narsalarni qo'lga keltirish uchun tirishmasa, uning o'zi mengib kelib qolmaydiganligini degan edi. O munchidan chiqib meni ko'rdi. Ham boshlarini surtgach, menga qarab turdi. Men ko'zimni ching yumib, uxlagan qiyofatda yetib oldim va uning meni karvatdan tushirib etishini saqladim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. O meni tushirib etmedi. Aksicha yenimda yetib, chiroqni o'chirdi. Uning uzun barmoqlari uchamni siylashga boshladi. Men qorong'ida ko'zimni asta ochib, kuz optipidak, simsim yomg'irning tomchisidek, sahardagi shabnamdak, to'rt ustidagi qaymoqdak tatli kulimsirdim. U kulimsirashdan ko'zlarim yumilib ketdi. Ondan uningdan kelayotgan harorat, yiqimliq puroqlar orasida uxlab qopdiman. Atsi quyosh nuri qalin dariz pardasini teshib o'tib, meni uyg'otganida men o'zimning texicha bu karvatda uxlayotganimga ishonmay qoldim. Xo'shallikda sakrab turib, uning yuzlarini yalashga boshladim. Turmushimdan qisman roziman deb ayta olmayman.
Şu gündən başlap mən yataq uyda uxlayman. Onun hararetini, yıqımlıq purğunu his qılğan halda uxlab, taң etişi bilan oyğunup, onun qoyniga kirib, onunğa qarab yatıman. Bəzida o oyğanğıca yana uxlab qalaman. Birli işdən əndişəm bar. Üllik avazda xorək tartıb salarmanmı? Şundaq tinch aramida o'tayotgan hayotim bir kechada qayta buzildi. Bu kecha u uyga qaytmadi. Men yerim kechagacha uyini aylanib, uni saqladim. Onun kiyimlarini tatilab baxtim, karvatning ustida do'milab baxtim. Hojatxonaning qog'ozini chuvib baxtim. Uni saqlab akilolmadim. Kechining keyingi yermida heliqi nas basqan ko'pchakning ustida munaga qarab yetib uxlab qaptiman. Әттеген таң сүзліші білән залға қарайдыған кичек дәрезінің ылғычының құлыпланмағанлығыны байқап, оны мың бір жапа мүшәққәтті ечіп, залға түштім. Софияны іздішім керек. София yüzlerini юйып, тарнып атқан екен. Мені көріп, көзлеріні алайтты. Сена кірісінің хақыда бүгін келмесең, o adresini unutib qalatdim. Men yosh emasman. Gerçi shundaq bo'lishga tirishsammi? Shunga menga bek cho'ng umid bog'lamag'ining yaxshiroq. Uning gaplarini anglashga taqatim yo'q. Adresini so'rdim. O turib tur. Adresini ilib, u yerga berishdan burun shartini bilib ol. O momay bir jodigarmish. Neçə yaşqa kirginini biladigan adam yo'qmish. Balkim Parij bilan tang bo'lishi mumkin. U boshqalarga yordam qilish badaliga ularning eng qimmatli narsasini so'raydi ekan. Mushukdan nima so'raydi ekan bilamsan? 8 jonni. Shuning bilan mushuk birli jon bilan qoladi ekan. O 8 can uning yeshiga qo'shilib, momay bu asrdan yana bir asrga qo'shilib yashaverdi ekan. Buningga bak hayron qolmadim. Buni qiyos qilgan edim. Ammo biror 2 jonni so'rarmikin deb o'ylab ekanman. 8. Qandoq bo'la? Sofiya yasinishni davomlashtirdi. Eğer kararın aniq bo'lsa, aytib beray. Bo'lmasa, bu gap o'ttirimizda deyilmagan bo'lsin. Keskin bir kurashda qoldim. Men bularni o'ylab, tegiga yetarligidek bir mavjudot emas. Nimaga tayanib qaror chiqarishni bilmayman. Ammo qaror chiqardim. Deb berishing kerak. Sofiya yüzünün tüklerini taravatkan yerde toxtab qaldı. Ondan qo'lini asta tushirib, menga adresini deb berdi. Men yo'lga chiqdim. Ta'limga bakmi yiroq emaskan. Ammo qish bo'lib ketgachga dugdarab yurib, oron tepib oldim. Bir qalaymaqan orqa ko'chadagi qo'sh qanotliq eshikning oldida to'xtaganimda soğuqdan jaqildab titraytdim. Qaytibli qalay degan qo'limni uzutib, eshikni tatiladim. Xeyli uzundan keyin eshik g'ichildab, asta ochildi. Eshikni ochqani men butun umidimni bog'lab, menga yordam qila olaydi deb izlab kelgan momay edi. Uzun bir ko'ynak, beshiga yog'liq. Nuri o'chgan yuzlarini qo'riq basqan dumchak bir momay. Qip-qizil bo'yalgan tirnoqli qo'llarini menga uzatib, meni ko'tardi. Uning badanidan bir xil dori purqi tarqaladi. O "Xush kelding, qozam" deb eshikni yepib, meni ko'tarib ichkariga mangdi. Bu uy go'rdak qorong'i edi.
Uning ustiga bakmi g'ayri narsalar bilan bezalgan ham qo'yuq dor puraytdi. U meni bir yumloq ustalning oldiga qo'yilgan o'rindiqqa qo'ydi. O'zi udilimda o'ltirdi. O'ttirimizda surlik nur tarqitadigan bir aynak sharcha, qart, bir nechta tosh, qushning peyi qatorliq narsalar qo'yilgan edi. O ko'zlarimga tikilib, "Kelores, bu yerni topqicha bak qiynalmagansan. Bu sening birinchi qitim kelishing bo'lmagandan keyin", dedi. Men og'zimni yo'g'on ochqinimcha uningga qarab qaytibla qoldim. Davomi bor.